Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarni kanalimdan ko'rganimdan juda ham xursandman. Do'stlar, bu bizning yangi kanalimiz Mr. Federico Welcome to the Game. Welcome to the Game degani bu xush kelibsizlar, xush kelibsizlar o'yinga. Rus tilida Dobro pozhalovat v igru. Demak do'stlar, bu kanalimizda ko'pincha o'yinlar o'tamiz. Прохождениялар ўтамиз и игра фильмлар, яъни ўйин фильмлари бўлса агар отделни қилиб, фақат фильмлар отделни қилиб юқлаймиз. Демак, дўстлар, биринчи видеомиз нимадан бошланди? Қайси ўйиндан? Мана кўриб турганингиздек, Мафия 2 экранингизларда. Биринчи шу история, биринчи ўшани ўтганман. Şu kanalımda kirsinler, playlist degan o'sha kanalımda kirsinler, o'sha video i playlist bor. O'sha playlistga kirsinler, papka qilib atzelni qo'yganman. Demak do'stlar, o'sha yerga kirsinler, Mafia 2 прохождение deb yozib qo'yganman. O'sha kirasizlar, 1 dan 15gacha polnisti прохождение o'tganman, finaligacha. Undan keyin Mafia 2 The Betrayal of Jimmy mana ikkinchida turibdi. O'sha bu endi Jimmy bu boshqa personaj. O'shani ham qo'yganman. O'tasizlar xudo. O'tasizlar debman. Ko'rasizlar. Jimmy Vendetta nima deb savol berishlari mumkin. Do'stlar, bu shuni davomi, ya'ni дополнительнисы. Ошерге кира, мана шу Mafia 2 The Betrayal of Jimmy'ге кирсеңлар, где-то 6-та ё 8-та кысмы бар, а Jimmy Vendetta'ники 9-та кысмы бар. Оша полнысы көрейлер прохождение, качествосы ёмонмас, яхшы качествосы билан өткенман. Демак, достлар, полнысы көрейлер. Энди Joey Aventures nima? Do'stlar, bu Joey Aventures shu birinchi istoriya bor-ku, o'shani buni ham davomi. Faqat bu o'sha agar o'ynagan bo'lsanglar, kim o'ynagan bo'lsa biladi, o'ynamagan bo'lsa, yaxshisi polnisti прохождение ko'rsin. Keyin o'sha bu Joy Aventures'ni bilasizlarmi, spetsialni hali o'tmadim, chunki birinchi bu istoriyani polni o'tdim. Bu endi dополнительнисы. Bu Joy Aventures nima? Bu o'sha Vita Scarletta главный personajni do'sti Joe Barbera. O'sha Joe Barbera qayerdan paydo bo'ladi? Esinglarda bo'lsa, agar o'ynagan bo'lsanglar shu o'yinni, Vitani pastava qilishadi. Şu benzin kolonkaga pastava qilishadi. Keyin uni militsiyalar olib ketadi, sud qilishadi i 10 yil unga qamoq jazosi beradi. Demak do'stlar, Joey Aventures вот именно aynan shu qamoqqa shunday kirganidan keyin уже bu missiya уже boshlanadi. Keyin Joey Aventures shu Joe Barbera qidirib topadi, kim buni pastava qildi, kim Vitani shu qamoqqa tiqdi, hammasini уже bu уже borib surishtirib hal qiladi. Do'stlar, bitta narsasi menga juda ham abitni bo'ldi. Mana shu Joe Aventures, The Betrayal of Jimmy. Mana shular xuddi mana shu istoriyada qilmaganda, igra film bilan qilmaganda, tushunyapsizmi? Boshida ozgina qilgan u oyog'i faqat mana shu harf bo'ladi. Bittasi urush, mashinani olib borib shu garajga tiqish, tuda-suda olib borib qo'yish, ya'ni olib borib qo'yish, ya'ni shunaqa anular. Mana shu ozgina menga yoqmadi. Lekin do'stlar, nima bo'lganda ham video juda ham yaxshi, o'yin juda ham zo'r, kashfasi juda ham menga yoqdi. Do'stlar, xudo xohlasa, mana shu
mafiyani birini 2021 yılda çıkan şu yangi grafik bilan şu oyunu yangi grafik bilan qilgan remaster deydi şu anu ingliz tilida o'shani ham quloqlasa o'tamiz keyin undan keyin уже 3-chi mafiyani polnosi prohajdeniyasini o'tamiz. Demak do'stlar podpisatsiya qilinglar, kommentariy yozinglar. Hammalarga omad, xudo xolasa bundan keyin yana keyingi videomizga o'sha polnosi prohajdeniyasini o'tamiz. Ha, yana bitta gap do'stlar. Joe Aventuris missiyasini xudo xolasa yaqinda o'taman. O'sha birinchi missiyadan ikkinchi polnosi missiyasini o'taman, faqat sizlarga sizlar menga sal yordam berishinglar kerak. Yordamlar qanday bo'ladi? Shu Joy Aventurista mana shunday gapirib, prohajdeniyasini o'taymi yoki o'sha gapirmasdan prosto o'zini prohajdeniyasini o'tayman? Shu kommentariy yozinglar. Bilamanki, ba'zilar masalan gapirib, aytib, tushuntirib bersa ko'radi odamlar, qiziqadi. A ba'zilar yoqtirmaydi-da, masalan polnosi to'g'ri prohajdeniyasini ko'radi u, chunki bilasiz-ku odamlar masalan ba'zilar yoqtiradi gapirib ani tushuntirib olsa, ba'zilar yoqtirmaydi. Shuning uchun do'stlar kommentariy yozinglar, podpisatsiya qilinglar kanalimizga. Xudo xohlasa bu kanalni hali rivojlantiraman. Bizni videolarimiz to'xtamaydi, так что har xil o'yinlar, prohajdeniyalar o'tamiz. Hammalarga omad, sog'-salomat bo'linglar. Keyingi rolikda ko'rishguncha.